Ishoqning urinishi. To'p yuqorida yetkazib berildi. Gol! 1-0 uchrashuvning 8-daqiqasida Rustam Ashurmatov hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Markaziy himoyachi unga guruh bahslarida ham bir marotaba omad kulib boqishi mumkin edi. Lekin u tepgan to'p darvozabonga tegib qaytganda boshqa o'yinchimiz raqib darvozasini ishg'ol etgan edi. Rahmat Rustam. Boshini ishlatdi. Mana shu boshini ishlatganligi bugungi uchrashuvda ushbu futbolchimizga omad taqdim etdi. O'zi to'g'risini aytish kerak, mana dastlabki daqiqalarda terma jamoamiz futbolchilari hisobni ochishga haqliroq o'yin ko'rsatayotgan edilar. Hammasi yaxshi. Endi himoyaga u qadar jiddiy e'tibor qaratmagan holatda bu ob-havoda himoyaga e'tibor qaratib bo'lmaydi. Bu ob-havoda raqibni jazolash kerak. Bu ob-havoda tinmasdan hujumlar uyushtiraverish kerak. Darvozabon qanday to'pni o'tkazib yuborgan? Menimcha chalg'idi. Rangi oqdi futbolchilarimizni. Nomi Контратака, киевлян, удар, касание, какой удар и какой гол! А? Какой удар и какой гол! Проникающие передачи, и чтобы не разворачиваться, убирать, на это Максим Шавских великим мастером никогда не был. Кружева какие-то разводить в чужой штрафной, а вот ударить, даже и в ближний, на пробой, он мог всегда, отточил это мастерство. Динамо, и смотрите, до ворот-то сколько. А, во-первых, попал, что называется, в паутину, да? Под дождем паутина не водится, ее смывает. Но коли была бы, так снял бы обязательно. А, Шейкиван не ждал. Бернар. Что-то долгонько, Ньюкасл. カウンターから失点。日本先制点を許しました。後半の9分。カウンターから日本痛恨の失点。日本のビッグチャンスから。 Гол! Демек, Илхом Шомурадов. O'tib boryapti. Hozir mezbonlardan biri belgilangan masofaga surilgani yo'q. Server Jeparov to'p tepyapti. Darvoza yaqiniga to'p uzatildi. Xavfli vaziyat. Zarba. Gol! Gol! Va nihoyat! Qadrli tomoshabinlar! Uchrashuvning 71 daqiqasida Ulug'bek Baqoyev Eron terma jamoasi darvozasiga to'p kiritdi. Ulug'bek Baqoyev qachon gol uradi deb juda ko'p kutgandik. Keling, ochig'ini tan olaylik. Mana bu yerda himoyachilar Ulug'bekka yetarli e'tibor berishmadi va buning uchun terma jamoamiz hujumchisi mezbonlarni jazoladi. Chiroyli gol. Ishonchli gol. Haqiqiy gol. O'yindan tashqari holat haqida gap so'z diyumda.
against Iran. That's better by Uzbekistan. Here's Geynrich, chance to make it 3-2. Alexander Geynrich, and he has made it 3-2. A brace for Geynrich, and Uzbekistan are right back in this contest. Korea Republic have gone to sleep twice in defence, and Alexander Geynrich has scored twice, once from a penalty spot just at half time, and now 7 minutes into the second half. It's Alexander Geynrich, injured for the quarterfinal, has twisted nicely. That is a good finish as well to make it 3-2, and it's game on. Remarkable game on here. And third, fourth place playoff once again has lit the fuse. Thank you.